Buyuk İpak Yo'li. Ming yillar davomida necha qudratli mamlakatlarni birlashtirgan ulkan savdo maydoni. Madaniyatlar almashinuvining buyuk vositasi. Unda kechgan karvonlarning sanog'i yo'q. U orqali olib borilgan muzokaralar dunyo tamaddunida juda ko'p mamlakatlarning davlatchilik shakllari yuksak nuqtalarga yetgan. Mashhur buyuk ipak yo'li karvon yo'lini sharq va g'arb o'rtasidagi aloqalarning ko'p asrlik timsoli deb atash mumkin. Qit'alar aro yo'l 10 ming kilometrga cho'zilgan va sharq mamlakatlarini O'rta Yer dengizi bilan birlashtiruvchi bo'g'inga aylangan. Buyuk ipak yo'li miloddan avvalgi 2-chi asrdan qarib eramizning 15-chi asrigacha faoliyat ko'rsatgan. Shubhasiz, ipak yo'li orqali nafaqat nodir buyumlar olib o'tilgan, balki bilim, madaniyat, texnologiya almashinuvi, diplomatik aloqalar ham amalga oshirilgan. Dunyoda juda ko'p har xil yo'llar bo'lgan qadimda. U yo'llar qaysiki o'sha davrda hukmron bo'lgan davlatlar, siyosiyligi hokimiyatlarni qaysidir ma'noda ehtiyojlarini qondirish uchun yoki bir jamiyatlarda, uyushmalarda ehtiyojlarini tabiiy yoki bo'lmasa insoniy ehtiyojlarni qondirish uchun turli hududlarga borib, o'sha hududlardan o'sha resurslarni o'zlariga tashib olib kelish maqsadida ochgan geografik yo'llari. Buyuk Ipak yo'li bizga ma'lum quruqlikdagi eng uzun savdo yo'llaridan biri hisoblanadi. Endi bunda asosan Ipak yo'li deb atalishiga sabab miloddan avvalgi 1000 yillikda, 1000 yillik oxirlarida Xitoydan Markaziy Osiyoga, Yaqin Sharq va Yevropa hududigacha ipak mahsulotining tarqalishi, aynan ipak paydo bo'lishi to'g'risida ba'zi ma'lumotlar bor, jumladan o'sha rivoyatlarda aytiladi. Imperatorni xotinini choy ichib o'tirganda shu choyiga ipak qurtini nimasi tushib qoladi va o'shani olganda stiladi va shuni orqasidan ipak kashf qilinadi deyiladi. Jumladan mana shu tutchilik, ipakchilikda ham o'zini nimalari bor. Aynan Xitoyda paydo bo'lganligi u kasbni o'sha dunyoga, butun dunyoga mashhur bo'lgan mahsulot yetishtirib chiqishida o'ziga xos bir qadimiy tajribalar, ko'nikmalar bo'lganligidan dalolat beradi. Rasmiy ravishda 1870-yilda Rift Goffen degan nemis olimlardan biri bu yo'lga Buyuk Ipak yo'li degan atamaning nomini beradi. Shundan keyin bu yerda boshqa ham olimlar shuni Buyuk Ipak yo'li deb atashni boshlashadi. Ungacha bunday nom bo'lmagan, Buyuk Ipak yo'li degan nom bo'lmagan. Ko'p manbalarda bu yo'llarni o'zini turiga qarab atashgan. Ya'ni nima mahsulot tarqalsa, o'sha mahsulotga qarab turib atashgan. Bir xil yo'llar bo'lgan, lal yo'l mana bilamiz, misol tosh yo'l, tosh tarqasgan hisobiga. Undan tashqari mana umumiy yo'l deb ular Xitoy yo'li ham degan nom bor. Mana Xitoy yo'li deb atashgan ko'pchilar, qaysi yo'lsa Xitoydan keladigan yo'l, Xitoy yo'li deb atashgan. Bu hozirgi Buyuk Ipak yo'lining asosiy nomi shunda manbalarda shunday uchraydi. Xitoy yo'li deb uchraydi. Endi olim nima undan xulosaga kelgan? Unday xulosaga kelgan? Nimaga uni Buyuk Ipak yo'li deb atagan? Ipakni qo'shgan bu yerga shunday bir anaqa bor. Bir taxmin bor. Rimga o'sha ipakni paydo bo'lgandan keyin, birinchi marta kirib kelgandan keyin rimliklar yoqtirib qolishgani bu ipakni-da, chiroyliligi uchun-da. Ungacha unaqa chiroyli narsani ko'rishmagan, yoqtirib qolishgandi. Keyin rimliklarni o'zi Xitoyni ipak deb atash boshlashgandi. Shu o'zining tilida ipak hududi, ipak mamlakati deb atash boshlashgandi. U yerdan kelgan barcha yo'llarni shu ipak yo'li, ipak anaqasi deb atash boshlashgan. Keyinchalik Xitoyliklar ipak tolasi mamlakatning iqtisodiy hayotida qanday muhim omil bo'lishi mumkinligini anglab yetdi. Pilla va ipak qadimgi Xitoyda ayriboshlash vositasiga aylandi, ya'ni pul birligining darajasiga ko'tarildi. Ipakdan kiyim-kechak, bezakli buyumlar ishlab chiqarilib, imperator xonadoni va uning atrofidagilari uchun foydalanilgan.
Xitoyga kelgan karvon vakillari o'z mollarini bu bebaho matoga almashtirganlar. Bu esa mamlakat rivojiga katta hissa bo'lib qo'shildi. Ammo xitoyliklar ipak yaratish sirini saqlashgan. Ushbu sirlarni tarqatish esa qattiq qiynoqlar ostida qolishga asos bo'lgan. Endi Xitoyda shu darajada ipakchilik rivojlanganki, bu to'g'rida qadimgi Xitoy manbalarida ko'plab ma'lumotlar bor va ipakchilikda ipakni qanday turlari, undan to'qilgan matolarning turlari, texnologiyasi to'g'risida juda katta ma'lumot bo'lgan. Va uzoq yillar davomida Xitoy bu sir texnologiyani sir asrorlarini o'zida saqlab kelgan. Buning natijasida Xitoy ipagiga bo'lgan talab juda ham kuchaygan, uning narxi o'sha manbalarda juda yuqori baholangan. Buning orqasidan asosan katta davlatlar hukmdorlari, elita qatlam ipak sotib olib, o'shandan foydalanishga, kiyib-yurishga odatlanadi. O'shaning orqasidan unga talab yuqori bo'ladi. Keyinchalik unga talab oshishi natijasida boshqa xalqlar unga qiziqa boshlaydi. Jumladan eramiz boshlarida birinchi bo'lib Sharqiy Turkistonga ipak tarqaladi. Undan keyin Sibir, Mongoliya hududlariga, undan keyin O'rta Osiyoga va undan keyin Vizantiya, Iroq hududlariga tarqab, uning texnologiyasi hattoki 7-asrga kelib Vizantiya hududida Xitoyning o'zidan ko'ra ko'proq ipak ishlab chiqara boshladi. Xitoydan O'rta Yer dengizining shimoliy qirg'oqlariga qadar cho'zilgan bu yo'l orqali ko'pgina xalqlar va elatlar turli tomonlama munosabatlar o'rnatdilar. Podsholarning o'zaro elchilar yuborishlari, bir-birlariga har xil sovg'alar, in'omlar etishlari an'anaga aylandi. Sharq bilan g'arb madaniyatining bir-biriga ta'siri kuchaydi. O'sha davrdagi ko'plab madaniy o'xshashliklar ham shu tufayli yuzaga keldi. Hammamiz Buyuk Ipak yo'lini Buyuk Ipak yo'li deb ataymiz. Lekin bir xil olimlar bordi. Buyuk Ipak yo'lini ko'pincha bahslashib turib, keling unday nomlamaymiz. Buyuk Ipak yo'lini Buyuk qog'oz yo'li deb ataymiz deb atashadi. Nimaga unaqa desa, chunki qog'oz ipakchalik juda katta ta'sir o'tkazgan deyshadi-da Yevropaga. Qog'ozda qaysi davrda aniq paydo bo'lganini aniq hech kim ayta olmaydi. Bir xil olimlar aytadi, milodiy 100-yillarda paydo bo'lgan deyshadi. Bir xil olimlar aytadiki, yo'q, bu o'sha shimolida undan ham avvalroq bo'lgan datalarda o'sha topilgan qog'ozning turlari deyshadi. Qog'oz, mana biz biladigan qog'oz Xitoyda tarqalgani aniq bu. Lekin qog'ozni o'zini Xitoyliklar tarqatmagan. Ya'ni Xitoyliklar sababchi bo'lmagan qog'ozni biz bilganimizga. Qog'ozni hamma taniganiga Xitoyliklar sababchi bo'lmagan. Bu boshqa xalq sababchi bo'lgan. Araplar sababchi bo'lishgan. Hammamiz Talos jangini bilamiz. Bu Araplar va Xitoyliklar o'rtasida bo'lgan jang. 751-yilda sodir bo'lgan. Tan sulolasi va Arab xalifaligi o'rtasida bo'lgan jang, juda katta jang bo'lgan, kuch teng bo'lgan. Ana shu jangdan keyin Arab xalifaligida qog'oz paydo bo'la boshlaydi. Xitoyning qog'ozi paydo bo'lishadi. Olimlar aytadiki, o'sha jangda asirga olingan askarlarning ichida qog'oz ustalari bor ekan-da. Ha, asirga olib ketishgan-da, qilib berasan deb aytishgan. Arablar Buyuk Ipak yo'li orqali shu qog'ozlarni olib Yevropaga tarqatishgan. Qanday sodir bo'lgan Yevropaga tarqatish? Arab xalifaligini o'ziga olib kirishgandan keyin o'sha qog'ozga har xil kerakli faktlarni joylashotganda, chunki Arab xalifaligi juda ulkan territoriyani tashkil etadi. Kim qarz olgan, kim nima bergan, kim olgan, kim bergan, hamma narsani yozib o'tish kerak. Shularni yozib, keyinchalik kitobga aylanib ketgandan keyin Ispaniya maf qilingandan keyin, Ispaniyaga shu kitob kutubxonalariga olib borilgandan keyin kitoblar Ispaniya orqali haligi qog'ozni, kitobni bilishni boshlashgan, Yevropaliklar qadrini bilishni boshlashgan. Oldin Yevropaliklar qog'ozga uncha ishonishmagan. Yaxshi mahsulot hisoblashmagan qog'oz. Ishonchsiz hisoblashgan. Sababi ular o'ylashgan qog'oz tez yirtilib ketadi, uvib ketadi, yuvib ketadi deshgan. Ularga shu hayvonni terisiga yozish, pergament deb ataladi uni. Pergament uncha-munchaga yo'q bo'lib ketmaydi.
Milattan avvalgi 2-chi asrda xat yozish uchun xizmat qiladigan material pergament tayyorlana boshlangan. Uning nomi Pergam shahridan olingan. Pergament ham Buyuk Ipak yo'lida olib o'tiladigan eng qimmatbaho mahsulotlardan edi. Lekin pergamentning yomon tarafi bor, u juda qimmat mahsulot. Bitta pergamentdan kitobni yaratish uchun 200 ta mol teris kerak bo'lgan. Juda qimmatdi. Juda ham mehnati ko'p, juda ham mehnati. Qog'oz esa juda oddiy. Juda oddiy yasalish. Shuning uchun Yevropada oddiy insonlar orasida tez tarqala boshlaydi. Va shu bilan bir qatorda o'rta hol insonlar vujudga kela boshlaydi. Qog'ozni o'rta hollar ko'p ishlata boshlashadi. Mana ko'ryapsizmi Buyuk Ipak yo'li nimani yana kashf qilyapti Yevropada. Uni olimlar nimadan tushunishgan? O'sha bitta mashhur poyetlardan biri birinchi bo'lib tarixda qog'ozni chernovik sifatida ishlatgan. Ya'ni hamma narsa birinchi bo'ladi-ku kimdadir. Ya'ni u she'r yozgan, she'r yozayotgan paytida qaysir so'z to'g'ri kelmay qoladi baribir. Hayolingizga boshqa so'z keladi, to'g'rimi? O'chirib tashlab yonidan yangi so'z yozgan. O'sha saqlanib qolgan ekan o'sha yerda. Teg yozganda, qittashganda yana yozgan ketidan. Yana yozgan, yana nimadir xato qilganda yozgan, oxiri keyin oxir tochkasi yetgandan keyin boshqa qog'oz olib turib, chistik qilib ko'chirganda. Va u ishi zo'r o'xshagan. Oldin hech kim bunday qilmasdi-da. Hamma shoirlar qiynalib, faqat miyasida oxirgacha pishgandan keyin yozishgan. Pergament juda qimmat mahsulot hisoblanadi. U xato qilishga qog'ozni mana shunday bir usulda ishlatish boshlashyapti. Bu Yevropada adabiyotni, she'riyatni, tarixni va boshqa ilmlarni kuchayib ketishiga sababchi bo'ldi. Insonlar xato qilishdan cho'chishmayapti endi. Nimadir hisob-kitobda rasm chizish shakllandi Yevropada. Haligi jang sodir bo'lmagandi. Yevropada bunchalik o'zgarishlar sodir bo'lmasdi Buyuk Ipak yo'li orqali. Endi ular nimaligini tushunib qolishdi. Endi Xitoyga borishganda o'shani sotib olib borishdi-da. Tushundingizmi? Oldin nimaligini bilishmaysiz-da, nima bor, nima yo'ligini bilmaysiz-da, uni sotib olishdan oldin. Endi maqsad illi Xitoyga borib turib, menga shuni berasan, men senga mana buni beraman deb almashib ketishgan Xitoyga. Shu esa bu esa keyinchalik Yevropagacha borib, ana endi Yevropani hayotini o'zgartirib yuboryapti. Butun boshli aytamanu, toifalar yaralyapti Yevropada. Tabaqalar yaralyapti Yevropada. Bu o'z navbatida juda ham katta-katta ilmlar, yangi fanlar paydo bo'lishiga sababchi bo'ldi. Manbalar sababchi bo'ldi. Buyuk Ipak yo'li vosita bo'lib xalqlar orasida o'zaro din, ilm-ma'rifat, madaniyat almashinuvi yuz berdi. Ammo karvonlar orqali ba'zi kasalliklar ham tarqalishi kuzatilgan. ...1346 yil. Yaqin Sharq. Bir tasavvur qilaylik. Jang ketyapti. Mo'g'ullar imperiyasi boshchiligida Kaffa shahriga hujum bo'lyapti. Kaffa shahri o'sha davrda Yevropani bir savdo nuqtalaridan bittasi hisoblangan. Narsa tashish bo'yicha Mo'g'ullar buni yaxshi tushunishgan va o'sha Kaffa shahrini muhimligini bilgan holatda uni bosib olishmoqchi bo'lishgan. Albatta Mo'g'ullar bu borada juda ham ustasi farang hisoblanishgan. Mudofaa tizimini buzish bo'yicha, biror bir shaharni bosib olish bo'yicha, devorlarni buzish bo'yicha bularda o'sha qo'lidagi o'sha katapultalar, to'p otuvchi, tosh otuvchi o'sha ustasi farang kamonchilar, devorga chirmashib chiqadigan jangchilar hammasi bor edi. Ularning jamoasida, armiyasida. Lekin shunga qaramasdan juda ham uzoq davom etadi bu mudofaa. Bu haligi qamal. Oxir oqibat mo'g'ullardan biri o'zidan o'zi vafot etib qoladi. Jang qilib turgan joyida yiqilib tushadi va bunday holat juda ham ko'payib ketib qoladi. Mo'g'ullar birdan ketin yiqilishni boshlashadi. Oldindan tanish bo'lgan holat, ya'ni qora o'lim paydo bo'libdi mo'g'ullar armiyasi ichida. Qora o'lim nima u? Bu o'lat, ya'ni vabo kasalligi. Kaffa shahrida odamlar bu yog'iga endi minglab o'lish boshlashadi.
Natijada esa bir yil o'tmasdan, u Yevropaga kirib keladi. U kasallik. Yana bir yil o'tgandan keyin butun Yevropaga tarqal bo'ladi. Ya'ni 1348-yilda o'lat kasalligi butun Yevropani egallab bo'ladi. Qanaq qilib kasallik o'zidan o'zi paydo bo'lib qoldi? Qanaq qilib keldi? Degan narsaga olimlar shunday javob berishadi. Buyuk ipak yo'li nafaqat yaratuvchanlik xususiyatiga ega bo'lgan, insonlarni birlashtirgan, aloqalar o'rnatgan, imperiyalarni vujudga keltirgan. Shu bilan bir qatorda u shu kabi kasalliklarni ham tashishga sababchi bo'lgan. Afsuski. Olimlar shuni tegintmoqchi-da, qalaq qilib bu kasallik qayerdan paydo bo'lgan? Isbotini qidirishyapti. Qaysi xalq buni olib kelgan bu kasallikni, qayerdan paydo bo'lgan? Aniq bir xalq yo'q, lekin olimlarning juda katta taxminiga ko'ra bu o'sha g'arbiy Xitoy va O'rta Osiyoga yaqin joylardan vujudga kelgan deb hisoblashadi. Qay tarzda? Qiziq faktlarning bittasi shunday iboratki, odamni suvlarini o'rganish natijasida, uning ovqatini o'rganish natijasida, yegan ovqatini, ichidagi bakteriyalarni o'rganib chiqishgan. Natijada shimoliy, sharq, shimoli-sharqida, Xitoyning shimoli-sharqida shunday baliqni turib bor ekan. U baliqni yegandan keyin odam organizmiga, oshqozoniga bakteriya tushadi. Bu zararli bakteriya, lekin o'ldirmaydi odamni. No, zarari bor bakteriyada. Bu bakteriya odamdan odamga o'tib Buyuk ipak yo'li orqali o'zi bilan birga qora o'lat kasalligini Yevropaga olib ketgan. Ya'ni shunday xulosaga kelsak, ya'ni qora o'latda paydo bo'lishi o'sha bakteriya bilan birga, ya'ni bakteriya qayerga ko'chsa, u ham shunga ko'chib borgan ekan-da. Shunday xulosaga kelib yetishgan. Olimlar shundan keyin juda katta ochilishlar qilishgan. Bu hodisalar insonlar soni kamayishiga olib keldi. Bu orqali esa ishlab chiqarish susaydi. Ishchi kuchlari tobora kamayib, hayot uchun zaruriy mahsulotlar tanqisligi kuzatildi. Yevropada odam kamayib ketdimi? Natijada Yevropada tirik qolganlar butkul ochlik muammosidan qutulishdi. Ya'ni yerlar endi bemalol. Tanqislik yo'q. Buni yeri bunga ta'sir qildi, buni yeri bunga o'tdi. Endi ko'proq narsa ekish mumkin bo'ldi. To'g'rimi? Undan tashqari, ochlikdan tashqari endi nima yo'q Yevropada? Ishsizlik yo'q. Chunki odam kam va undan tashqari mahsulot ayirboshlash ham ko'paydi. Ya'ni odamlarning oyligi oshdi. Bu esa odamlarni nimadan qutqardi? Kambag'allikdan. Uchinchi muammo hal bo'ldi Yevropada. 13-14 asrdan boshlab turib, shu kasallik bo'lgani sababli biz hozir biladigan kashfiyotlarimiz vujudga kelish boshlaydi. Nima qilishardi odamlar? Kitobni ko'chirmoqchi bo'lsa, kitobni nusxasini ko'paytirmoqchi bo'lsa, albatta yozishni, chizishni biladigan odamlarni ishga chaqirib, o'tirib olib turib, bitta xonada o'tirib olib turib, yozib, ko'chirib o'tirishadi, to'g'rimi kitobni? Endi esa bunday odamlar kam. Lekin kitob kerak, qilish kerak. Shuning uchun nima kashf qilindi? Bosma ustaxonalar. Ya'ni odamlar harflarni toshda o'yib, A harfimi, B harfimi toshda o'yib, ularni taxlab chiqib, kerakli so'zlarga ustiga o'sha siyohni surib, qog'ozni qo'yib, bosib, ana endi kitoblarni nashr qilish boshlashdi. Ishchi kuchi yo'q. Endi vaziyatdan chiqib ketish kerak qandaydir. Endi 6 kishi qiladigan ishni 1 kishi qilishga to'g'ri kelyapti endi. Chunki yo'q boshqa. Bu birinchi kashfiyot, yana kashfiyotlar. O'sha ligi suvlarni olib dalalarga tarqatuvchi irrigatsiya sistemalari, oldin odamlar qo'lida tarqatish mumkin bo'lgan narsalar, chigirlar boshqasini yana abrobotga qilib ush kuchaytirish ularni sistemasi o'ylab topildi. Undan tashqari kema. Kemalarni uch yelkanli qilishdi. Oldin bir yelkanli, uzoq ikki yelkanli bo'lardi. Kamida 20-50 inson bo'lish kerak edi kemani boshqarish uchun. Endi odam kammi? Endi 3 yelkanli kemalar yaratishdi va shunday kemalar kashf qilindiki Yevropada.
Bu kemani 6 kişi boshqara oladigan bo'lib qoldi. Buyuk ipak yo'lining eng ahamiyatli tomoni bu davlatlarning iqtisodiy rivojlanishidagi o'rni ekani sir emas. Shunday ekan, u tanga pul muomalasining yoyilishida ham o'z ta'sirini ko'rsatgan. Iqtisodiy munosabatlarda tanga pul munosabatlari muhim rol o'ynaydi. Bu yo'l oldi-sotdi savdo aloqalarini olib borishda bu yo'lda asosan ko'p davlatlarning har xil pul nimalari, birliklari ishlatilgan. Jumladan mana shu ipak yo'li bilan bog'liq bo'lgan birinchi asosiy pul birligi bu ushu tangalari deyiladi. Ushu tangalari uzoq davr mobaynida Xitoyda amalda muomalada bo'lib kelgan. Bu eramizdan avvalgi 1-asrda oxirlaridan eramizning 6-asrlargacha bo'lgan davrda, uzoq davrda o'sha ushu tangalari muomalada ipak yo'lida asosiy oldi-sotdida ishlatib kelgan. Bundan tashqari Sosoniy tangalari, Kushon tangalari va Shosh So'l tangalari doimiy ishlatib turilgan va bularni namunalari turli hududlardan ko'plab aniqlangan. Ular endi tangalar butun dunyo bo'yicha tarqab ketgan. Endi qaysiki o'sha tangalarda zarbi, sifatli metalli qaysidir ma'noda qimmatbahoroq bo'lsa yoki kamroq, kamyobroq bo'lsa, o'shancha darajada u ko'proq, kengroq hududlarga tarqagan. Qadimgi Misr, Mesopotamiya, Osiyo, Hindiston va Xitoy savdo yo'llarining eng yirik markazlari sanalgan bu o'lkalarning yana bir qimmatbaho narsasi bo'lganki, uni karvonlar orqali boshqa hududlarga tashish savdogarlar uchun juda muhim va ahamiyatli edi. Yevropada eng suyukli narsalardan biri bu ziralar bo'lgan. Ziravorlar. Hozir ziravor desiz, odamlar nima bo'pti deyshadi. Bizga bu oddiy holatdi. Oldin zira nimaligini bilishmagan. Odamlar tushunishmagan. Yevropaga subtropik o'lkalardan o'sha ziravorlar va Hindiston orqali ziravorlar Buyuk ipak yo'li orqali borganida odamlar sekin-sekin mazasini tushunish boshlashgandi zira nimaligini. Sekin-sekin zirasiz xuddi bir narkotik sifatida zira ta'sir qila boshlagan insonlarga. Kim qaysi savdogar zira bilan shug'ullansa 100%lik natija bilan boyigan. Ya'ni balkim boyirman demagan, albatta boyigan. Chunki shunday bir ma'lumotlar bor. Yevropada zira uchun uy sotib olingan ekan. Zira uyga almashilgan. Mana uyimni beraman, zira berman dedi. Insonlar qizini uzatayotgan paytida sep bermay, kuyov tarafga zira berishgan. U davrda kim otasi zira bera olsa, bu juda obro'li oila hisoblangan. Bir sayyohni hammamiz bilamiz, Fernand Magellan. Mashhur sayyoh, geograf. Bu maqsadi, oliy maqsadi albatta dunyoni aylanib chiqish bo'lgan va uddasidan chiqqan. Shunga mablag' olish uchun qirolga borgan, Ispaniya qirolini oldi. Ispaniya qiroli albatta menga nima foyda degan bundan, Ispaniya qirolini men senga zira olib beraman deb ishontirgan. Homiylik qilsang, kemalar bersang, odamlar bersang, pul bersang, ta'minlab bersang, zira beraman degan. 27 oy suzgan, 400 taga yaqin odam bilan chiqib ketgan. Yo'lni 3-2 qismini egal bosib o'tgandan keyin o'zi vafot etib qolgan. Baxtsiz hodisa orqali jangda va uning jamoasi u qilgan oliy maqsadini amalga oshirib turib 18 kishi qaytib kelgan ziralar bilan birga. 400 insondan 18 kishi shuncha qiyinchilikdan olib 27 oy ichida qaytib kelishgan. Ya'ni ular hech orqaga suzishmagan, faqat oldinga suzishgan. Bu kabi voqealar O'rta Osiyoga ta'sir ko'rsatmay iloji yo'q. Haligi tarqalayotgan mahsulotlar, borayotgan jihozlar, g'oyalar, ketayotgan insonlar
birinchi galda O'rta Osiyoda o'tadi-ku. O'sha Buyuk Ipak yo'lining 3ta yo'nalishi bor deymiz-a biz. 3ta yo'nalish ham birinchi o'rinda mana O'rta Osiyoning to'chkalarida birlashib turib, keyin tarqaladi. Xolos. Ipak yo'lining yo'nalishlari butun dunyoga ma'lum bo'lgan va u orqali nafaqat karvonlar, balki afsonaviy sayohatchilar va sarkardalar ham o'ta boshladilar. Masalan, italiyalik sayyoh va savdogar Marco Polo Buyuk Ipak yo'li bo'ylab sayohat qilganidan so'ng dunyo xilma-xilligi haqida kitob nomli asarni yaratdi. Shuningdek, Chingizxon ham Buyuk Ipak yo'li tarmoqlari bo'ylab harakatlangan. Bu ulkan yo'l har bir mamlakat tarixiga katta yuksalishlarga sabab bo'lishi orqali mustahkam muhrlangan. Buyuk Ipak yo'li mana o'sha karvonsaroylardan bittasida hozirgi o'sha O'rta Osiyoga yaqin joyda o'sha Xitoy g'arbiy tomonlarida o'sha karvonsaroylarning bittasi topilgan ekan. Karvonsaroy o'rganilyapti. Ko'p olimlarni, xususan Xitoy olimlaridan ham o'rganilyapti. Insonlarni o'sha ichidagi tanasidagi o'sha a'zolarini, ichki a'zolarini o'sha unib qurib ketishgan, bakteriyalarni, suyaklarini DNKlarini o'rganishayotgan paytda o'rganishganki, bu karvonsaroyda O'rta Osiyoga yaqin joylarda Yevropadan juda ham ko'p sayyohlar tashrif buyurishgan ekan-da bu yoqqa. Va bu oddiygina sayyohlar ham emas. Qanaqa sayyohlar? Katta, martabali insonlar, xolos. Ularning taqinchoqlarini o'rganish natijasida, kiyimlarini, ipakdan tikilgan kiyimlarni o'rganish natijasida, qanday ko'milgani natijasida o'rganishdi, yoshini o'rganish natijasida shunday xulosalar kelishganki, bular oddiy insonlar emas. Qandaydir ulug' martabaga ega bo'lgan insonlar deb o'rganishgan. Bular nima uchun kelishgan bu yerga? Hozirgi sanab o'tgan narsalarimni Xitoydan tashrif buyurgan narsalarini o'sha to'chkadan olib, o'sha nuqtadan olib, o'sha O'rta Osiyoga yaqin joylardan sotib olib, agar Xitoyga bora olmasa, Xitoyga borsa bordi, bormasa shu kelgan o'zidan bozorlardan olib Yevropaga olib borib ketishgan. O'ziga yarasha juda katta natijada. Mana Istanbulga bo'lgan jangni bir eslaylik. Fransiyaning shimolida bo'lgan jangni bir eslaylik. Ikkala jang ham porx ega bo'lganligi uchun g'alaba bilan tugagan. Albatta, Mehmet II deyiladi, uni ya'ni boshqachasiga Muhammad Fotih deyishadi. Bu insonni Konstantinopolni egallashida juda boshqa, ya'ni strategiyalari juda katta qo'l kelgan, o'sha kemalar bilan bo'lgan xilalari, boshqalari. Asosiysi o'sha juda katta zambarakda, juda katta zambarak. Zambarakning ichiga 400 kilolik tosh solingan. 400 kilolik toshni otish uchun Xitoydan keltirilgan porx ishlatilgan. Bu porx qayerdan bilingan u kelinishi. Bitta sayyohlar bizi tomondan o'tib borib kelishgan-ku, bilishgan-ku. Ya'ni bularni tushunishgan bu narsani, bilishgan. Xitoy o'zidan hozir qam etadi, kimdir boradi, Xitoydan olib keladi. Yo'q, unaqa narsa emas. Unaqa narsa bo'lmagan. Hududlar aro tarqalganda sekin-sekin, misol bitta odam bitta to'chkaga olib kelib qo'yadi. Keyin bitta to'chkaga, ikkinchi to'chkaga olib boradi. Mana shunaqa qilib. Bizani hududda esa bu yerda juda katta muhim rol o'ynagan, o'rtada turgan joyimiz. Ham Yevropadan kelgan odamlarni bu yerda narsasini jamlab Xitoyga olib ketish, ham u yerdan kelgan odamlarning narsasini jamlab bu yerga ketish. Agar geografik xaritaga e'tibor beradigan bo'lsak, O'rta Osiyoni qadimgi sivilizatsiyalar o'zaro aloqalar tizimining markazida joylashganligini kuzatishimiz mumkin. Osiyoda muhim etnik jarayonlar bo'lib o'tishiga, madaniyatlarning o'zaro ta'sir doirasi faollashuviga keng imkoniyatlar yaratildi. Buyuk Ipak yo'li bo'ylab keng miqyosdagi savdo-sotiq jarayonlari bo'lib o'tdi. Diplomatik shartnomalar hamda harbiy ittifoqlar tuzildi. O'rta Osiyoga Buyuk yo'lning kirib kelishi uning atrofidagi davlatlar rivojiga ham ta'sir qildi. Mashhur Buyuk Ipak yo'li karvon yo'lini sharq va g'arb o'rtasidagi aloqalarning ko'p asrlik timsoli deb atash mumkin. Alar aro yo'l 10 ming kilometrga cho'zilgan va sharq mamlakatlarini O'rta Yer dengizi bilan birlashtiruvchi bo'g'inga aylangan.